Ё-моё, qattiq harakat ertalabdan. Okey. Nima? Tushunmadim bu yerda. Nimalar bo'lyapti? Voy bani uyimi necha ish qo'ydilar insanlar. Bularga apa buvim pishirib qo'ydim sizlarga. Sizlarga pishirib bu bolalar aytishlari mumkin, manimcha vahshiysiz deb. Manmas, onasini yemsin. Nimaga hamma to'plam oldi mani uyim oldida, man tekin tomosham bu. Yo'qol, yo'qol apa buving, yo'qolsan ham. Yo'qolsan ham onasini yemsin. Iz borishdi onasini yemsin. Yo'qol hamma uyim oldidan teshib qo'yishibdi onasini yemsin bolalar. Uyimni kim haqqi bor uyimni teshib qo'yishga? Yo, menamcha bular ko'p ey. Bas tushunmadim. Apa buving, o kim mani uyimni? No, tom o'tkazib. Stop. Narvon. Man uyim tepasidan man bamzu apa nima sari bolalar mana uyim vahshiy tepasini qo'rishibdi-yu molar ham mana nima bola nima bo'ldi endi. Asablarim o'zi tamom bo'lyapti. Qalaysan bolajon? Yo'q. Nima? Mana agorotim bolalar. Agorotim. Yo'qmi-yu? Bola neni yillar ko'targan agorotim. Bolalar kim mashinasi bu? Qaysi itvachchani mashinasi bu? Sanikimi? Bolalar tezroq 5-tomonga chiqsak, yuzimni ko'rsatib stream qilmoqchiman. Shuning uchun ham hozir kanalga obuna qo'yinglar. Va albatta, agar sizlarga karta yoki modlarim kerak bo'lsa, mana Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanal opisiya va kommentariyada bo'ladi. Albatta, hammangizni Telegram kanalimda kutib qolaman. Apa buvingni kimniki bu? Yo'q-mo'yo bolalar. Axir ne agurtumni qaranglar, kimning mashinasi men bu? Ey. Asablar oy qishloq qilak kimni mashinasi bu ey? Xalaq qilmaydir Felix. Tushunmayman, kim mashinasi bu? Baraka. Nega qo'yib qo'yni? Qara agorotim dabdala qilsan-ku. Nima bitta agorot ekan-ku? No, bitta agorot? Da bitta agorot ekan shunchami? Yo'q, qara uyimni tepasi вообще dabdala yotibdi. Aytdan yuqorida yo'l qilingan onasini yemsin. Uyim teshilib вообще qishloq bilan bolalar uchun ham ko'payib ketdi onasini yemsin. Nima qilay endi? Noqosalar bo'lsalar, nima qila olasan? Nima qilish qo'lidan keladi? O'ldirish nima? Masalan, prezidentmi yoki? No, to'g'ri, prezident emasman, lekin o'z haqqim bor, o'zimni anaqa qilaman, bo'ladi. O'zim huquqlarimni talab qilishga meni haqqim bor. Chunki men o'yinchiman. Xo'p, mana nima qilay? Ishon ezording. Apa buvingni bo'ldi. Xo'p, o'ldirorma, bo'ldi, billik zo'r ekansan. Xo'p, mana mashina olib qo'y, вообще. Olmayman, qanday ochinding? Olmaysan demak. No, mashina men qilardi bo'lmasa. No, da. Voy, nima qilding? Qimmat turardi. Menga nima? Endi men yopib qo'yish kerak bolalar. Okey. Yopib qo'yamiz endi. Asablarim bor. Ertalabdan asablar inasidan joyiga kirdi. Kiradigan joyiga. Вообще sammading hali. Da bo'ldi bolalar. Buni ham o'ldirdik. Tinchdim. Mayli bo'ldi. O'q tegib qoldi. Asablarim bolalar. No, stop. Nima dedi? Sen prezident emassan, nima qilasan dedimi? Bola shu gap uchun ham prezident bo'layman. Bola mana juda ham genialniy ideya tug'ildi. Da, bola, davay shuni qilamiz bo'lmasa, bola keyinchalik ko'rishaman hozir pullarim qayerda edi. Endi, короче, qani oy. Da, bola hammasi kelishdiga. Dorada, janob prezident. Okey, bo'lmasa hammang короче, qishloqlarning oldida mana janob prezident deb chaqirasanlar. Men yangi prezident bo'lganimni e'lon qilasanlar. Okey, bergan pulni, aytilgan pulni bersangiz bo'ldi. Da, ukam, yo'ldan tashlama, cho'g'ansam, aytilgan pulni beraman. Hammang rolingni yaxshilab o'ynab bersalaring bo'ldi. Okey, bola bo'lmasa, men kreativ va qo'ygan sotib oldim. Ana endi qishloqlarning ustidan rosa kulamiz, bolalar. Endi men короче prezidentman, bolalar. Hukumat, davay, sekin boshladik. Boshliq qishloq ahli yangi prezidentga yo'l bering. Okey, bo'lmasa
tushunmadim otdan org'otda. Nu qalaysan Negirbek? Felix, tushunmadim. Qanaqangi prezident yana? Nu man axir to'g'rimi axiralar? Janob prezident. Qanaqasi sen prezident bo'lding? Nu ukam endi erkak kishini omad bilan o'ynash o'yini to'g'rimi? Da 100% botdan bora qol endi. He bola, ani man bir kunga prezident ekanman, men xohlagan ishimni qilishim mumkin. To'g'rimi bola? Da 100% bo'lmasa, qani butun boshli qishloqlar bugun ba'zim jam ish bo'ladi, короче. Xo'p bo'ladi janob prezident. Ana san o'zing boqsa odam bo'lasan, tushunasizmi? Okey bolalar, sevishganlarga вообще o'rin yo'q bu yerda, yosh bolalarga вообще o'rin yo'q edi-yu, necha bolalar. Okey bo'lmasa endi sho'xlik qilish boshlaymiz bola. Tu aytish mumkin prezident emasman deb, lekin bola sotigasi bo'lsa ham prezidentman, lekin qishloqlar bilan bilmaydi. Hozir gapdan gap tarqatib, xullas bitta qishloq hammaga aytib, mana prezidentligim e'lon qiladi va men bo'lsa prezident bo'laman, короче. Nu qishloqlar qalaysizlar, yaxshimi bo'pti, makkami yuribsizlarmi? Ana sizlarga assalom qishloqqa qalaysan. Yaxshimi? Xullas bor endi butun boshli qishloqni obsidian bilan anaqa lava bilan to'ldiramiz bolalar. O'zim uyim ham вообще kerak emas. Stop. Bu yerda nimalar bo'pti? Janob qishloqlar va jitillar. Yo'q bo'ldi. Bizga hozir bloklar kerak ekan. Mana kreativ bor, men xohlagan ishimni qila olaman. To'g'rimi bo'ldi? 100%. Yop onasini ham qo'rqasizlar, anaqa lava issiq ekanmi? Lava issiq ekanmi? O'zim o'ldirmoqchi edim, harom bo'lmasin deb nima qilaysan? Okay, let's go. Bolalar butun boshli qishloq davlasini chiqaramiz. Stop, bolalar, nimaga o'zim qiynayapman onasini emsin? Axir bizda zombilar bor-ku. Вообще qani? Qanday zombilar? Qani davay supermarketdan chiqlaringchi zombijonlar. Mana sizlarga qishloqlar tayyor. Mana xavfli qurollangan qishloqlar ham bor. Stopmay ta'sir qilmayapti. Juda bular qishloqlarga temas ekan, lekin bolalar. Davayte, o'zimizlarni zombilarni qo'ymasin bolalar. Davay go, hamma tala. Stop. Bolalar, axir mana Minecraft adminning huquqlaridek huquq bor, demak butun boshli zombilarni to'ldirib hamma yoni qishloqlarni. Okay, let's go. Come on, baby. Janob prezident osh ketmayaptimi? Yo'q, hammasi normalniy. Sizlar просто qo'rqmalaring yetishyo. Da, hammasi normalniy. Cho. No bo'ladi, bilaman bolalar, sizlar ko'rinmayapti hech balo. O'shaning uchun ham hozir biz zilga cho'ramiz. Okay bolalar. Buni qasd deyiladi. Chunki men aytishimda prezident emasman deyishimda, endi bolalar hali ham prezident emasman, lekin alamoman. Sen ne keraksan agar hech pul bermasang? Eshikni ochib beraymi? Bo'ldi. Uzr. Min bor uzr. Davay go. Buz davay bu yana ham. Buz. Yo'q, bu yerdan lava ketyaptimi? Unda bolalar hamma lava ketyapti. Go, davay hammaga ruxsat. Bitta qishloqlarni. Okay, let's go. Come on baby. Lekin orqani turtishni ur papvingni ur. Bor pasaqmayapti. Necha bizlar axir hali qanaqa narsalar ko'p bolalar. Butun boshli qishloqni yo'q qilgandan keyingina men tinchishim mumkin, bo'lmasa yo'q. Da bol 100%. Okay, let's go. Come on baby. Da bol yarim qishloqlar o'zi zombilarni bo'ldi. Bitta hamni qaranglar bolalar. 3-4 ta zombi bitta qishloqning orqasidan. Da bo'ldi, endi qutulari hamma qutuldi bolalar. Endi umid qilamanki ovozim yaxshi kelyapti. Bombardiro krokodilo. Dava hamma tarafda shonasi esim butun boshli qishloqlarni. Da endi butun qishloq ham qolmadi endi. Yana qatta bor qishloqlar. O'shda bormi? Ana shuncha kirib o'ygan ekan onasini emsin bolalar. Shuncha qishloq kirib o'ygan ekan.
Вообще qizilmas bolalar. Nurda alam olindi. Da bos. Tiq tiq. Ur. Qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Ha, ur. Tishla. Apa buvingni tishla. Ana, nima bo'ldi? Da bolalar zombigalarni qo'ydi bolalar. Mana bu uyda ham bor ekan. Davay bu uyga ham bitta. Davay go. Chaqqon. Qayoqqa ketyapsan sen kirisa? Apa buvingni qayoqqa ketyapsan? Ana okey bola, men ham deri hammaga xayr, sog'-salomat bo'linglar. Men o'sha Felix bo'ldim va alam oldik bolalar, eng muhimi. Da. Hammaga xayr bolalar.